Nima qilyapsan? Olib ket telefonni. Videoga olyapman. Sen telefonga o'rgatib yomon ish qildim shu. Yo'q. Qulupnay olib keyin beraman. Обед olib keldingmi? Qolmadi уже. Tugadi. Tugatdingmi? Besh qorin. Olib telefonni. Yo'q. Bugun kech bo'ldi. Hozir. O'tirganimda seni ko'ryapman deyman. O'tirganimda telefon. Biz bunday qilamiz. Men o'zim o'qigan kitoblardan savollar beraman. Agar savollarga javob to'g'ri topsangiz, mayli, agar bo'lmasa, chiqib ketasiz. Men sen o'qigan kitoblarni o'qib bilaman. Omon zamonda kitoblarni o'qigansan. Yo'q. Unaqa emas-ku. Mayli. Masalan, o'zingiz o'qigan kitoblaringizda aytasiz, savol beraman. Xullas, Yulduz, nima qilamiz bo'lmasa, kallaga zo'r g'oya keldida hozir. O'zim ko'rganimda xursand bo'lganmanda. Xullas, kitoblar olib kelasan, o'zim o'qigan kitoblardan bir 4 ta 5 ta olib kelasan shkafimdan. Faqat pastda emas, tepadan, pastdagilarni o'qimagan. Bir 4 ta 5 ta ko'p bor. O'shandan men o'zim yoqtirgan aforizmni aytaman, o'zim yumuq qilib qo'yaman, faqat kitobni qanaqaligini top. Biladimi shunaqa qilsak? Hop. Bu молодец, vatan bu yaxshiligingni unutmaydi. O'zimni maqtasam. Qanday kitoblar? Qani, bersiz boshlaysiz, qanaqa kitob o'qidingiz? Kel Newport, diqqat. To'g'ri. Samaradorlik bu vaqtingizni qanday o'tkazganligingizga emas, ko'proq nimaga e'tibor berganligingizga bog'liq. Yaxshi. Ikkinchi kitob. James Clear, Atom odatlar. Siz maqsadlaringiz darajasigacha ko'tarilmaysiz, tizimlaringiz darajasigacha tushasiz. Uchinchi kitob. Hidlab ko'rishga nechi? Tanigan ko'raman, Sherlock Holmes. Ustiga nima deb yozgan? Ustigami? Men o'qay degansiz. Tasodif bilan aldanganlar. Talib Nichols Masin. Martin Nichols Talib. Xullas, shunaqada. To'g'ri. Hop. Inson miyasi sabab izlashga moyil. U tasodifiy hodisalarni ham mantiqiy izoh bilan bog'lashga harakat qiladi degan jumla. To'rtinchi kitob. Bu shubhasiz iroda kuchi. Kelli Makkoni. Uxlamasdan bilib qoldim. Bitta shu kitobni o'qib. Bunda aforizmlar. Iroda bu xohish emas, balki qaror va unga sodiqlik. Roy Banning ajoyib gapi bor. Iroda bu ixtiyoriy azob emas, balki erkinlikni tanlash qobiliyati degan bir chiroyli jumla bor. Va oxirgi kitob. Hidlab ko'ringchi. Balki hididan topsangiz bo'ladi. Mana shuni sizga o'xshaganman. Mana shunaqa bilganman. Yassaviy kulliyot. Qayerdan olib kelding bu kitobni o'zi? Topdim. Hop, bundan. Hammasi g'azallar u. Hikoya tarzida berilgan. Tamom. Endi naqli bilmayman lekin. To'xta, boshqa kitobda. Yo'q. E. Yutqazdingiz.